Tayyor ta'mirlangan va jihozlangan kvartiramizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimiz Mirzo Ulug'bek tumani TTZ yuqori 100 mahallasida joylashgan. Orientirimiz avtobuslarning oxiri bo'ldi. Bu uyimiz 4 qavatli novostroykaning 1 qavatida joylashgan. Uyimiz 2 xona 60 kvadrat metrdan iborat. Bu uyimiz 1 qavatda bo'lganligi uchun orqa tomondan eshik ochilib, bir sotig'iga yaqin yer maydonimiz qo'shib olingan. Qolli qilib zelenoy zona qilingan, ograждение ham qilingan va archalar ham ekilgan. Bu yerda dam olish uchun joy va ovqatlanib o'tirish uchun joyi ham ko'rishingiz mumkin. Hozir endi men sizlarga uyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Orqa tomondan kirishimiz bilan bu yerda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizning hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Bu oshxonamizdan koridorga ham o'tib ketsa bo'ladi va spalniyaga ham kirsa bo'ladi. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Aynan mana shu xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalga mana shu xonamizni o'zidan tushiladi. Bu xonamizdan bo'lsa zalga ham o'tib ketsa bo'ladi. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishi abo'ylar ishlatilgan. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu koridorimizda sanuzellarimiz joylashgan. Bu sanuzellarimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Sanuzellarimizni ko'rib turganingizdek, razdelni, uyimizda gaz, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televideniye hamma sharoitlari bor. Bu yerda bo'lsa, podest tomondan vhodnoy eshigimizga joylashgan. Kirishimiz bilan chap tomonimizdagi stroyniy mebel yasattirilgan. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, bu xonamizdan spalniyaga ham o'tib ketsa bo'ladi. Juda ham foydali xonadon, bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga bu novostroykamizni oldi qismini ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda novostroykamizni tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimizni ko'rib turganingizdek, alohida tushgan 2 podezli novostroykada joylashgan. Mahallamiz juda ham foydali va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilingan. Uyimizning atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Katta ko'chaga ham yaqin joyda joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.